Ayni paytda lavhada namoyish etilgan holat yuzasidan huquq-tartibot idoralari tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yakuniy natija esa surishtiruv ishlari nihoyasiga yetgach oydinlashadi. Dasturimiz esa davom etadi. Qiziqonlik inson ruhiyatiga xos xususiyatlardan, biroq jahl chiqqanda aqlni jilovlay olish, o'zi va xatti-harakatlarini nazorat qilish insonni ongsiz jonzotlardan ajratib turuvchi asosiy jihatlardan biridir. Aks holda jahl otiga minish ortidan o'zimiz ham atrofdagi insonlarga zarar yetkazib qo'yishimiz hech gap emas. Buxoroda joriy yilning aprel oyida sodir bo'lgan voqea va uning ortidan yuzaga kelgan qotillikka ham aynan o'sha g'azab sabab bo'lgan. Buxoro viloyat jinoyat ishlari bo'yicha Qorolbozor tuman sudi tomonidan navbatdagi ochiq sud majlisida Buxoro tumanida yashovchi Shabon Istamovning sud ishi ko'rib chiqildi. U qasddan odam o'ldirish hamda 2 va undan ortiq shaxsni qasddan o'ldirishga suiqasd qilish jinoyatlarini sodir qilganlikda ayblandi. Aslida bu qadar jiddiy tus olgan voqea arzimagan kelishmovchilikdan kelib chiqqan. Shabon Istamov 13 aprel kuni Dehcha qishlog'i hududida fuqaro Rizvonov Farux Nurloyevichning boshqaruvida bo'lgan Spark rusumli avtomashinasiga o'zining velosipedi bilan urilib ketishi natijasida velosipedi yaroqsiz holga kelgan. Shunda Shabon Istamov Farux Rizvonovning akasi va otasidan velosipedini tuzatib berishlarini talab qilganida, ular keyinroq tuzatib berishlarini bildirgandan so'ng o'rtada kelishmovchilik yuzaga kelgan. Ertasi kuni, ya'ni 14 aprel kuni soat 18:30 larda Shabon Istamov spirtli ichimlik ichgan mast holatda qo'shnisining yashash xonadoniga borib, yana velosiped masalasida o'zaro janjal ko'targan. Jahl usta Shabon Istamov uyidan oshxona pichog'ini olib qaytadi va Rizvonovlar xonadoniga kelib, dastlab Firuz Rizvonovning qorin va chap sohasiga bir martadan urib jarohat yetkazadi. Firuzning qochib ketganligi sababli o'z qotillik jinoyatini oxiriga yetkaza olmaydi. Shundan so'ng Firuzning otasi chap bo'yin sohasiga bir marotaba hamda chap ko'krak yurak sohasiga 2 marotaba qasddan urib jarohat yetkazadi. Ongli insonlar kabi bir kelishuv bilan hal qilish mumkin bo'lgan bu vaziyatda Shabon Istamovning qiziqqonligi, boz ustiga spirtli ichimlik ta'sirida o'zini boshqara olmagani, uning qotil degan tamg'ani o'z peshonasiga bosilishiga sabab bo'ldi. Bugun sovuq panjara ortida qilinayotgan afsus nadomatlar endi bekor. Sud aybdorga nisbatan hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-chi moddasiga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan jinoyatlar majmui bo'yicha Sheyx Istamovga o'tash uchun uzr kesib 17 yil muddatga ozodlikka mahkum qilish jazosi tayinlansin. Ma'lum bo'lishicha, Shabon Istamov ilgari ham qiziqqonligi ortidan javobgarlikka tortilgan. Afsuski, bu uning uchun saboq bo'lmagani, 2 nafar farzandining otasiz voyaga yetishiga, oilaning parokanda bo'lishiga olib keldi. Bu kun Siloloq Do'qulova, Abbos Nabiyev, Buxoro.